Shanba kuni ertalabdan pasttepa funksional protezimizni topshirdik. Hozir, xudo xohlasa, qo'yib, результат ko'rsataman. Rosa ko'p qilamizu, videoga olmay qo'ydik. Bugun bitta videoga olay dedim, xudo xohlasa. Bu pastgacha qani, hoji ona? Qani, bismillahi rohmanir rohim. Ana. Po'q qilib qo'yib yubordi. Lekin hozir o'zi tagini ko'rsataman. Ja unaqa hoji onamda milk ko'p emas, milk oz, unchalik ko'p emas. Ozgina milkka ham Allohdan bo'lib, mana vakuum chiqdi. Endi yuqori jag'larni ko'rsataman. Bismillah. Qani. Mahkam, xola. Tishlangchi. Xudo, aha, ana shundoq, ana shundoq. Sal yana oldinroq tishlasa, mana, xudo xohlasa. Lekin mana pastda ham, tepa ham mahkam turdi, xudo xohlasa. Mana shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.